Jabborov Furqat Teshabayevich 1964-yilda Toshkent tumanida tug'ilganman. O'rta maktabni tugatgandan keyin Sovet armiyasida xizmat qilib kelib, 1985-yilda O'zbekiston pochtasi xalqaro pochtamga ishga kirganman. Shundan beri shu korxonada ishlab kelaman. Avvaliga yo'lda pochta tashish xizmatlarida ishlaganman, keyin hozir saralovchi vazifasida ishlayman. Oilaliman. 2 farzandim, 2 kelinim, 5 nevaram bor. Armiyadan kelgandan keyin gazetada e'lonlar berishgan bo'yicha borib uchrashganman. Shunda meni shu korxonani o'zida o'qitib, keyin ishlatishardi. Oldiniga o'qib, keyin shu joyda ishda qoldim. SSR paytida edi men ishga kirganimda, u paytda poyezdda pochta tashuvchilarning yordamchisi bo'lib kirganman. Ishimiz SNG davlatlari bo'yicha O'zbekistondan jo'natilgan pochtalarni, xatlar, posilkalar, paketlar hammasini yetkazish edi. Yetkazib borardik. U yerdan yana qaytib keladigan, O'zbekistonga keladigan, O'rta Osiyoga keladigan pochtalarning hammasini ortib, qaytarib yetkazib olib kelardik. 95-yildan buyon xalqaro pochtamda saralovchi vazifasida ishlayman. Hozirgi ishimiz jo'natilayotgan pochtalarni, butun dunyodan kelgan pochtalarni ham saralab, egalariga tezlik bilan yetkazishdan iborat. Pochta sohasi ham rivojlanib ketgan, hozir hammasi kompyuterda. Avvallari qo'lda yozardik. 4000 ta, 5000 ta xatlarni ro'yxatga olardik. Hozirda kompyuterda undan ham ko'proq xatlarni ro'yxatga olib jo'natamiz. Ish vaqtimiz ertalab soat 8 dan boshlanadi. 8 da kelgandan keyin tunda yig'ilib qolgan pochtalarni qabul qilib, keyin saralovchilarga uzataman. Ishimiz smenadan iborat. Bir sutka ishlaymiz, 3 kun dam olamiz. Ish kunim ertalab 5 da turib olaman. Shunda tayyorlanib, 6:30 da yo'lga tushaman. Avtobusda metrogacha kelib olib, metro bilan ishxonaga yetib boramiz. Davlatimiz rahbariga juda ham katta rahmatlar aytamiz, chunki pensionerlar uchun metroda yurish tekin. Ishga tekinga borib kelamiz desak bo'ladi. Ertalab ish joyimizga kelganimizdan keyin tunda yig'ilgan pochtalarni qabul qilib olamiz. Ularni hammasini tekshirib, saralovchilarga uzatamiz. Keyin shu tempda davom etib ketaveradi ishimiz. Ya'ni vaqti bilan soat 9 da pochtamdan olib kelishadi, keyin aeroportdan pochta olib kelishadi. Ularni hammasini qoplarini ochib, nomma-nom tekshirib, manziliga jo'natamiz. Tushligimiz soat 1 da boshlanadi. 1 dan 2 gacha ishxonadagilar bilan birga o'tirib obed qilamiz, ovqatlanamiz. Keyin 2 da yana ishimizni davom ettiramiz. Undan keyin marketplace pochtalari kelib tushadi bizga. Ularni saralab, O'zbekiston bo'yicha jo'natamiz hammasini. Bunda ishlangan pochtalarni qolganini smenshiklarga topshirib, soat 8 da men uyga ketaman. Bir kunda xat, pochta jo'natmalaridan milk paketlar, posilkalar, shulardan hammasini hisoblaganimizda 1000 dan oshib ketadi. Uyimda qushlarim bor, tovuqlarim bor, kanareykalar bor edi. Hozir to'tiqushlarim bor. Nevaralarimni bog'chaga olib boraman, bog'chadan olib kelaman, maktabga olib boraman. Ularni to'garaklarga olib boraman. Shunaqa bo'sh vaqtlarim o'tadi. 62 yosh bo'lishimga qaramasdan men ertalabdan ishga otlanaman. Chunki harakat qilishimiz kerak, sog'lik uchun ham. Moddiy tomondan yaxshi yordam beradi menga. Asosiysi jamiyatga foydamiz tegayotganidan xursandmiz. Shu bizni ruhlantiradi.